267 mi yürüyen 2011 ikinci payısı. 2009 Tayyor Gentra kılınken Lassetti Bru 8 Oppo'dan giden. Bana izler uzar o nasıl sağda olgen. Yarın pulu ile bu salakı geç kurasılar. Kiraske kanaka ki? İki de detaylı bu. İki de detaylı bu. 2009 üçüncü payısı Lassetti Bru 8 avtomatik arotke. Yürüyen ne kanaka dediniz? 135 mil kilometre yürüyen. 5200 dolar geçe pul körüp de alakı geç korasla. Bu da olası şimdi özellikle makul kegen sunmanı sorab. Assalamu alaikum hürmetli kanalımız abunatçıları, kanalımızın mehmonları. Bugün Xudo xohlasa mana Andijon avtomashina bozoridan syomkalarimiz qilganmiz. Bu qismga qo'ldan kelgancha Lassetti'lardan syomka qildik. 1.6, 1.8 tayyor Gentra qilinganlari ham bor. Har xil ranglardan oq qora video davomida ko'rasizlar. Bittadan like bosib qo'yishdi kanalimizda mehmonlar. Albatta obuna bo'lishni esinglardan chiqarmanglar. Qanaqa mashina kerak bo'ladi? Albatta yozib qoldiringlar. Yil nechi bunaki? 2011 ni boshiga qo'ydik. 1.8. Yurgani qanaqa? 267 ming kilometr yuribdi mana motori. Yurib turibdi hozir. ABS konditsioner, gazlari bor. Ikkinchi pozitsiyami? Ikkinchi pozitsiya. Motorasi o'tmaydimi? Qadovoy karobkalari ham yaxshimi? Hamma yo'g'i yaxshi. Salon holatlari aizlar mana. Zavodskoy chixol, kovri bor, linolan qilinmagan. Karça 700 dolar. 267. Gazı metan mı? Metan 100 talik. 100 talik temir metan gazı var. Zapas balonu var. Pol holatları bana. Emin ol. Kırbolaslar. Prabegi kanakaydı buna ki? 267 mi yürgen? 267 mi yürgen? 2011 ikinci payısı. Kiraske kanakı? Kerasiya oldi 10 tonga keldi. Ikkala 10 tonga eshigida molding tepasida bor, bu tonga kerilda bor, har qanday. Ikkita detal to'liq sepilgan, ikkitasi petno bor. Nech pul narxi? Hali u keldi. 6,5 ming deyapti, kami bor. 6,5 ming dollar kami bor. Nech pulga bermadingiz aka? 61 ga bermadim. Ozgina qopdi. Ozgina qoldi. 6100 gacha berilmabdi, ozgina qopdi. Xo'p, faqat naqqa mashina? Bank barcha yo'llari bor deb mashinalarga. Bu. Kelishilgan holatda mashina bo'lsa ham olib qolaverasiz. Bo'la olasiz. Nexia 1.2lar ham bo'laveradi. Mati 1.2 bo'laveradi. Hozir Nexia 1.2 har doim bor. Bo'l, telefon nomeringiz. 90-chi 93 kodi bilan 444 7090. 7090. Motorni maras o'tmaydi. Motor qadoviga javob. Genchi ham generalni davenis ham chiqarar ekan. Aloqaga chiqarasizlar azizlar. 2011 so'raganlarga Lassetti Bru 8. Davom etamiz. Lassetti Bru 8 qatoridan davom etamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsiyada avtomat korobka. 450 ming kilometr bosib o'tibdi. Endi Lassettilarni o'zi yurgani ko'p chiqyapti asosan. Xo'p, motorasi o'tmaydimi? Yo'q. Avtomatorgacha garantiyasini beramiz. Motor qildirib qo'ydinglarmi? Bo'ldi, motorlar qilib qo'yilgan, motorasi o'tdan xavotir olmasa ham bo'laveradi. Balonni bitta yondan ko'rasizlar. Qadovoy karobka yaxshimi? Вообще zo'r deb aytilyapti. Salon holatlari. Avtomat karobka mana, lyuk ishlaydimi? Ishlamaydi. Bo'ldi, mashina 3-chi pozitsiyada. Orqa salonlarni bitta ko'ringlar mana. Panirovkalar tortib qo'yilgan. Bagaj holatlari 100 talik temir metan gaz. Zapas balonları var, pol holatları, zavod holatı da. 2009, 3. payısı Lassetti Bru 8 avtomatik karobka. 450 ming kilometr yürgen. Kraske kanaka? 50 faiz var kraske. Kesi bulangan joyları yok mu? Yok, kesi bulangan joyları yok. Neç bulun narxı? Narxı, oğru 5 mingi bozu beramiz. 5 ming dolar buluşu? Ha. Kami yok mu bu? Yok. 100 amet vermesin mi? Bol, bolishi 5000 dollar. 5000 bo'lsa shunday. Kesib bulangan joylari yo'qmi buni? Yo'q, kesib bulangan joyi yo'q. Motor hadoy karobka o'tib go'zal. Bol, telefon nomeringiz? 97 97 kodi bilan 165 165 85 85 85 85 raqamiga aloqaga chiqarasizlar. Nasiyaga imkoniyati yo'q dedingiz? Nasiyaga bor. 10 kun 15 kun kecha 1-2 mingga yetmay qolsa qo'yib beraveramiz 1 oygacha. Xo'p azizlar, tayyor Gentra qilingan 2008 navbatdagi Lassetti'miz. Xo'p, yurgani qanaqa aka? 470 ming kilometr yurgan. 1.6 motori bilan. Rasvod qilmaydimi motori? Motor rasvodi yo'q. Qadovoy karobkasi? Zo'r deb aytilyapti. Balonlarni bir yondan ko'rib olasizlar. Yaxshi ko'ryapman, bilmadim. Assalomu alaykum aka, yoqimli ishtaha charchamaysizlarmi? Avtomat karobka, monitor qo'yilgan. Kovri bor, linolan qilingan, chexollar o'rtacha holatda.
yerda ko'rib olinglar. Tonirovkalar tortib qo'yildi. 100 talik temir metan gaz. Zapas baloni bor, pol holatlari zavod holatida. 2008 440 ming yurganizmi? 470. 470 ming yurgan. Kirasiga qanaqa bundan aka? Bor, 50-60 foiz bor. Kesib ulangan joylari yo'qmi? Nech pul narxi? 6000 dollar kami bor. Sodasi ham bo'ldimi? Eng ko'pi bermaganmiz aka. 5200 gacha berilmayapti. Buni avtomatikni ham hisobga olib qo'yasizlar. Faqat naqqa sotiladi mashina? Korrupkalari bosilgan yangi. Yangi bosilgan, muammo yo'q xudo xolasi. Asosi yo'q. Telefon nomeringiz? 91 kodi bilan 600 4501. 4501. 1200 bilan bitib ketaman aka. 5200 gacha pul ko'r deyapsan. 5200 dollargacha pul ko'ribdi, alohiga chiqorasizlar, xudo xolasa endi o'zingizlarga ma'qul kelgan summani so'rab ko'rasizlar. Lacetti 18 qatoridan davom etamiz. 2012-yilda ishlab chiqarilgan, oppoq rangidan. Yurgani qanaqa aka? 300 ming kilometr bosib o'tibdi. ABS konditsioner gazlari bor. Motor asot qilamiz. Motor asoti yo'q. Hadovoy korobkasi? Svejiy. Balonlari yangi. Mashina 2000-mi? Ikkinchi paysi. Chexollari shuni sozingda eskirib qopti. Kovrik bor, linonim qilinmagan. Mexanika mashina. Orqa salonlari anirokalar tortib qo'yilgan. Bagaj holatlariga keladigan bo'lsak. 100 tali temir ekan aka. 100 tali temir gaz, zapas balonlari bor. Pol holatlari mana, xudo xolasa yaxshi holatda. 12 Lacetti 18 300 ming kilometr yurgan. Kraska qanaqa? Kraska ikkita qono eshikda qanaqasi bor. Molding pasmi? Molding pasmi. Qolgan joyi tozami? Nech pul narxi? 70 kami bor. 7200 dollar kami bor. Nech pul ko'rdi aka? 6600 ko'rdi. 6600 dollargacha pul ko'rdi. Faqat naqqa sotiladimi mashina? Ko'rsin, ketish kelish olamiz. Nasiyaga imkoniyati bormi? Ha, yanaqa bo'lsa, uzoqqa nasib bir 5 oyga bera olaydi. Bo'ldi, yarim yil deydi. Eng uzoqi yarim yilgacha, yarim puli bo'ladigan bo'lsa kelishib qolsanglar, endi o'zaro narsaga berilaveradi. Bank aralashmagan holat. Telefon nomeringiz? 98 kodi bilan 270 0227. 0227 raqamiga aloqaga chiqorasizlar. Bozoringiz bersin aka. Mana sizlar o'zaro narsa savdoga yarim pulingiz bo'lsa aloqaga chiqorasizlar. Xo'p azizlar, tayyor jentra qilingan Lacetti qatoridan davom etamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, oppoq rangidan. Xo'p. Yurgani qanaqa buni? 450 mi yurgan. Motor asot qilmadimi? Yo'q. Hadovoy korobka? Yaxshi. Balonlarni ko'ringlar. Jentran diskasi qo'yilgan ekan. Jentra polni jentra qilib qo'yilgan ekanda endi bu. Mashina 2 paysiyasi. 2-chi paysi ekan. Orqa sochilami aka buni? Orqa salonlari tonirovkalar tortib qo'yilgan. Yo, ochilmayapti. Magnitofon, mejigar pul, hamma narsasi bor ekan. Tayyor jentra qilingan Lacetti 18. Gazi bor aka? Gazi bor. Xo'p. 100 talik temir metan gaz, zapas balonlari bor, pol holatlari mana bu bo'lasizlar. Shumka bo'lgan polni. Polni shumka bo'lgan. 2009 tayyor jentra qilingan Lacetti 18 oppoq rangidan 450 ming yurgan. Kraska qanaqa aka? Bor kraskasi. Pas tomni pastida yo'ring. Tomni past kraska. Ha, bilmaymiz biz. Ha, ko'rsatmadik. Kesib ulangan joylari? Yo'q, unaqasi yo'q. Bo'ldi, nech pul narxi? 5700 dollardan 5700 dollar kami bor. Nech pul ko'rdi? Hali beri savdo bo'lmadi. Xo'p, faqat naqqa sotamizmi? Ha. Nasiya bartelari yo'qmi? Yo'q, bartel bor. Nasiyasi yo'q. Bo'ldi, nasiya yo'q, qolgan yo'llari kelishaveradi. Telefon nomeringiz? 93. 93 kodi bilan 788 5665 5665 raqamiga aloqaga chiqorasizlar. Generalni davenis ham chiqadi. Chiqoradi. Olgan hujjati bo'ladi. Puli yengiroq jentra so'raganlarga azizlar 2015 mana qop-qora rangidan. Yurgani qanaqa? 373 ming yurgan ekan. Bunga eng qizig'i 1.6 motor bosib qo'yishgan ekan. ABS bormi bunda? ABS yo'q, konditsioner bor. Konditsioner bor, gazi bor. Gazi bor. Motor rasul qilmaydimi aka?
motorları yani. Hadi o karobkası. Karobkası hem yani. Balonların bir de yanından görüyorlar. Hava. Salon halatları. Kovri bar linonun kılınmagan çihollar ortaça halatta. Monitor koyulgan eken, mekanik. Orka salonları. Tanirovkalar da koyulgan. Bagaj halatları geledigen bu sek. 100 litre temir metangaz. Zapas balonları var. Pol halatları, zavut halatı da. 380 mi yürgen dedim. 380 mi yürgen? 2015. Centra. Kiraske kanak ayki? İki de detaylı bu. İki de detaylı bu. Oldu kanak, oldu eşik. İçi götmegem? Yok. Neç bunun arka? Bunu 7700'den ödüyorum. 7700 kamı bu. Sağda bu oldu mege? Yok olmadı. Hop. Fakat nakka mı? Ha nakka barter bu. Nasıl açı? Ne nasıl yok. Az maz etmek olsayım imkanatı yok. Keleşemiz bu. Bol. Telefon numarız. 93. 93 kodu bu lan. 788. 788. 56-65. 56-65 rakam gel oku geç. Horasları. 7700 dolar kem var. 2015 centra. 2018 nabataki centramız. Oppo rangiden. Birinci payı ise bu. 2. 2 mi? Hop, yürgeni kanaka bunu? 135. 135 bin kilometre yürüptü, kendi içeneri var, gazı var. 2 euro mu, 1 euro mu? 2 euro. 2 euro. Balonlar görüyor. Hop. Salon halatları rol koyuluyen eken, CD nabe girip var. Kojun içi halar, ortaça halatı. Kovri var, linonun kılınmayan. Orka salonları. Tanirovkalar tortib qo'yilgan. Bagaj holatlariga keladigan bo'lsak, 100 talik temir gazi, 100 talik temir gaz, zapas baloni bor. Pol holatlari mana. Zavod holatda. Yurganini qanaqa dedingiz? 135 ming. 135 ming kilometr yurgan 2018 ikkinchi pozitsiyani yevro varianti. Kraska? Toza. Toza. Nech pul narxi? Uni 9800 ga yo'q qo'yib beraman. 9800 kami bor. Nech pul ko'rdi aka? 9150 gece gördü. Fakat nakka satamız mı? Aa, bunu bir iki ay kosa yetmeye koyanın bir aramız. Bol, telefon numarız. 99 kodu bu lan. 604 1091 rakamı gel oku geç kurasılar. 2018 centra sonra genler bana. Mekanikasıdan.